Yoshlar radiosi taqdim etadi. Tilga tushgan va biz sevgan soundtracklarning ham o'z tarixi bor. Yakshanba kunlari soat 17 da soundtrack. Assalomu alaykum. Soundtrack loyihasi ila siz bilan Shahzod. Bizga yil davomida minglab filmlar taqdim etadigan Bollywood kinokartinalariga ishlangan soundtracki bilan ham maqtana oladi. Hind filmlariga ishlangan qo'shiqlar ba'zida filmdan ham ko'proq mashhurlikka erishadi. Bu qo'shiqlardagi o'zgacha tarovat sirliligini aslo yo'qotmaydi. Ular hamisha sevib tinglanadi. Rejissyor Nikhil Advani tomonidan New Yorkda suratga olingan va 2003-yilning noyabr oyida premyera qilingan O'tkinchi dunyo filmiga soundtrack sifatida tanlangan Kalxonaxo taronasi ham yaratilganidan to shu kunga qadar o'z qimmatini yo'qotmagan. Kartinaga bir nechta qo'shiqlar soundtrack sifatida tanlangan, biroq film nomi bilan atalgan qo'shiq ular orasida ajralib turadi. Uning yaratilishiga film prodyuseri Yash Joharning shaxsan o'zi bosh qosh bo'ladi. Qo'shiq bastakori Loy Mendensa va Advani uni ilk bor Germaniyadagi novvoyxonalarning birida xirgoyi qiladi. Har ghadi badal rahi hai roop zindagi, chhaav hai kabhi kabhi hai dhoop zindagi, har pal yahan jo hai sama kal ho na ho. Advani soundtrack Silenzionning taronasi kabi yo'nalishda bo'lishni juda ham xohlaydi va uning istaklari Loy Mendensa musiqasi hamda Sonu Nigam ijrosidagi qo'shiq ohangida jo bo'ladi. Soundtrack 2003-yilning 27-sentyabrida Sony Music Indelible nomli albomda sotuvga chiqariladi. 2 kundan so'ng Mumbayda albomning taqdimoti bo'lib o'tadi. Hind qo'shiqlari tanqidchilari Kalxonaxo taronasini yuqori baholaydi. Ulardan biri qo'shiqni Hind va zamonaviy ohanglarning ajoyib uyg'unlashuvi deya ta'riflaydi. Albom Hindistonda eng ko'p sotilgan musiqiy albomlar orasida 3-o'rinni band etadi. Aktyorlar Shohruxxon, Sayfalixon va Pretzintalarning kartinada ijro etgan rollari hamda soundtrackning muvaffaqiyati O'tkinchi dunyo filmini yuraklarga olib kirdi. पलकों के लेके साए पास कोई जो आए, लाख संभालो पागल दिल को, दिल धड़के ही जाए, जो है समा कल हो ना हो. जो है समा